bu gaplarni anglagan Xilla ahvolning xilli ig'ir ekanligini his qilib, bu tahdidni yo'qotmoqchi bo'ladi. Mana bu tahdid dal bizning bosh personaj Xosha edi. Xosha dal Xillaning oldingi umrdagi raqibi edi. Raqiblar tor yo'lda uchrashibdi degandek, ular choyxonada bir jo'za o'ltirib qoladi, lekin bir-birini tonimaydi. Va nima kiyvag'ning? Kaskan to'yingni endi qildimi? Qaraganda xilijiq pul tushga o'xshaydi-da. Baldir qopsachmi? Yo'p kiymidingmi? Xoshaning bu chaqchaqlari terikib jeli bo'layotgan Xillaga faqatla tetimadi. Chunki u butun zehni bilan Ramchi aytgan tahdidni izlayotdi. Lekin Jiroq desa olamning o'chiti, yaqin desa Bombayning do'xmishi degandek, bu tahdid ko'z oldida Vinda bilan telefonda paranglashib apoq-chapoq bo'lib ketib boradi. Uning asli o'zining muhabbat yo'ldagi raqibi ekanligini bayqab qolgan Xilla, "Voda ayching payziva, nida xo'men nayziba" deb qattiq ishonch bilan nayizdan birini etib, aslida to'saq bo'lgan qatnashni xolasholiga tushirib qo'ydi. Musha asnoda ot bilan chepishib o'ynayotgan Xosha charchab ketib otning ustiga minib olish bilan tang Jiroqdan kelgan bir sari Xoshaning yuziga chaplashdi. Ha, bu to'lim tonish biroq haqiqiy kuchaning yerlik sopinigo bu. Ha, o kunki oqkansarlik qizvolmi nahmush kucha sopin praytdi. Hozir bundaq yerlik sopin ishlatadigan qizlar ajiq emasmi? Cho'qim shu qiz. Mana uyning to'riga ishchan xotin, suyguyning ko'riki yerlik sopin degandek, bu sopinning xisilti bilan necha vaqtdan beri izlab yurgan oqkansarlik qizning Vinda ekanligini bayqab qoladi. Hamda u qiz bilan rasmiy muhabbatlashmoqchi bo'ladi. Yoshlik qilgan muhabbat xamliqdan, shoshlik qilgan muhabbat eski tamliqdan degandek, bu ikkisi eski tamliqning orasida uslu o'ynab ketib boradi. Biroq bu ikkisining qiliqlarini Vindaning dadisi ko'rib qoldi. Hamda bu ishdan qattiq g'azablanadi. "Ey, qizimga yaqin kelguchi bo'lma. Men bilmadim hozirgi ballani. Naring o'g'il bola sening. Ochlaringga qarab baqa. Abbob ketgan chiroyingni." Bu gapni anglab g'ururiga yib ketgan Xosha bo'g'iz qinotsining oldida o'zining haqiqiy nanjin ag'inaping yo'q ekanligini bildirib qo'yish uchun chiroyliqcha yoqsiga esilib, o'zining qanchalik axloq fazilatlik cho'nglarni hurmatlaydigan esil kuyov ekanligini bildirib qo'ydi. "Ey qinota, g'azab hurmatim bor sana. Qizingni olimi? Boshqa aloyligim yo'q. Men cho'nglarni bak hurmat qilmayman deb hurmat qilmayman. Hurmat qilmayman. Qo'yshaman, dahshat hurmat qilma, qo'yitaman. Dahshat hurmat qilma. Men chinglab qo'yacağım. Vudaka avval, men chinglab. Men qo'shmadim, men qo'shqamsa qo'yitaman. Tunigin qilib qo'ygan ishlariga xijil bo'lgan Xosha atsi maxsus kechirim so'rg'ili Vindaning uyiga keldi. Balam, cho'ng ish yo'q. Men kechirib etdim. So'rab baqsam, o'zingiz nima ish qilasiz? Nongmenma. Yaxshi, nongmen olsangiz. Qizim bilan savoqlashmoqchikinlar. Ag'il pingyo. Mandadan. Odimi nongmen. Mandadan. Mening mo boshqa gapim yo'q. Shu ko'zimning ochiq vaqtida qizimdan bir xotirjam bo'lsam, o'lib ketsam rostimda. Bu gapni anglagan jiyani Xilla, "Voy tag'a, sening talabing bak oddiy-ka. Bo'ldi, o'zimni murodingga yetkazib qo'yay. Xotirjam ko'z yumayvagin" deb Yamarajaning yeniga yo'lga sap qo'ydi. Hamda bu ishni Xoshaga otib qo'ydi. Vinda bu ahvolni ko'rib qattiq cho'chib ketdi. Hamda Xoshaning tushuntirishini anglamay, dadsini jiddiy doktorxonaga yib mangdi. Xoshami, "Voy, yo'q, men qilmadim" demasdan miq o'tirdi. Xillaning qo'lchimoqchilari Xoshani tutib oladi. Lekin qandaqmi bundaq tapından o't yenib turadigan bolalarni besib tura olsin. Qiynatisining doktorxonaga vaqtida berib qutulib kelishidan ansirab ketgan Xosha tapınimdan yanida chaqmoq bir mush qo'ysam yotidi ahmoq deb qo'lchimoqchilarning hammani joylab tik ucharga yetish olmoqchi bo'ladi. Bu tik ucharmo Xoshaga moslashib, yantu ucharga o'zgarib, Xoshaning eslib chiqib olishiga fursat yaratib berdi. Shuncha egizlikdan midirmay mustahkam turgan Xosha muhabbatining qo'li tegib bo'g'ichi erib ketib, aeroplandan tushib ketdi. Hamda mushi tushgunicha xiyoli 400 yil burungi yiliqi bahobali taraq qildirib chala tashlab ketgan Hindistonning podshohlik davriga berib qoladi. Davomini ko'rmoqchi bo'lsangiz Panus salonidan ko'ring. Salon nomi Oshpat tezliq. Azlasini bak satgan edi. Osh mayli. Nim destavasın. Men unda haqning gaplarini pisandim qilib ketmayman, ha. Haqchi yashamdi. To'g'ri, hozir Davban Panus saloni, Davban yandan mayalla bak chiqib ketdi sizni do'rab. Chiqara meni asrimni, ha. Ya, men degan yandan bayan, maka toza, maka yandan bayan. Sanmo yandan bayan, menmo, maka ko'rayli, maka yandan bayan qila. 抖音